Mana bugun Ulug'nor tumanida O'zbekiston Respublikasining mustaqilligining 28 yilligi juda ham keng nishonlanmoqda. Bugungi bayram shodiyonasini, mustaqillik shodiyonasini har bir 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan O'zbekiston xalqining ulug'norliklarining yuzida tabassumi, kulgusi bilan bilsak bo'ladi. Ilohim, yurtimizga, tinchligimizga hech qachon ko'z tegmasin. Mana shunday tinchlik bilan, mana shunday osoyishtalik bilan barcha yurtimizdagilarni samimiy muborakbod etaman. Shu vatan jonim senga qurbon vatanim.